Bugün bunun sal qattiqroq yaqib qo'ydimmi nima? Telefonlanmaydi bu. May, ishlar o'ylaganimizdek bo'ldi. Ha, at degan kasanlanam bu. O asli o'shini bilmagidek darajaga yetdi. Adam bo'lmaydigan. Ey Rifat, bu qog'inam tumishda xumsilik qildingmi? Ag'ishim Rifat bo'lsin. Rifat? Nargiza? Men sizni odamga gittirdim. Endi jiftga qilma. Ha, o'g'avolar. Mana bek mardona so'zlarni qilib qo'ymabdi. Avval mushuma. Vallatta. Bu zavodni remont qilish uchun qilgan chiqimni отчет qilib bersangiz. Bu отчет qilgan ishlarni har oyning oxiri qiladi. Shu yanchuqimda faqat pul qolmadi g'azaydiganga. Bo'lmasa men oyning oxirisi kelgan bo'lardim. Ha, unda bo'lsa, ma'qulni vaqtincha shil turing, maoshingiz chiqcha. Maoshingiz chiqqan vaqtida anamga men qaytarib berasiz. Bunday qilsa qanday bo'ldi? E'lon qilsa yo'q. Rahmat. Bundan unda отчет qilgan talonlarni har oyning oxiri ekran. Va shirkat moliyasidan 10 ming ko'p pul ajratdi emas, shunda zavodda buzilgan uskunlarni yasash uchun shu vaqtida отчет qildirib olsangiz bo'ladimi? Ha, ma'qul. Bugün acayip chiroyli qilib ketibsiz ya. Ashtama. Shunmi ya? O'tab beraman. Keling. Bunday bo'lam. Avvalon yaxshimi? Rahmat o'tdingmi? Nega Rifat uyga kelmadi? Sen bilan bildingmi ya? Ha, men bilaman. O'ba, men bilib qapoqlaring turli ketdi-ku, nima bo'ldi? Akşamning yoqi kayfiyatim toza yaxshi emas aka. Valla Rifat va o sening eng yaqin og'ining janjigar. Shuning uchun buning har bir ishlari va buningda ko'z quloq bo'lib qo'ydimi? U mendek og'ingizni ko'zga ilamdi. Voy bu nima gap bu? Bu uyga borsa o'ttas qopsa shu sininglam gapini qildi. Boshqa bir og'ingining og'zig'imi apoqmidi? Bu nima gap bu tushunmadingmi bu gapini? U mening gapim emas, men uning gapini anglayapman. Bir necha kungacha bir-birimizning yuziga qaramasligimiz mumkin. Ey balam bu gapim tushunmadim-ku, aniqroq birim degina menga. Qolgan gapni keyinchi tushunib qolasiz aka. Mamachiqga qilib yumay. Ha, bo'pti balam. Unda olsa sen chiqib ishonni qilaver. Rifat bilan men o'zim ayrim bir ko'rishaylikmi? Aka. Ma'qul. Anladınız Akşan. Mening o'g'lim haliq nomussizning keyniga kirib, o'zining hudini yo'qotib, hozir o'yinimi topolmaydigan holat kelib qoldi. Mening bu o'g'limning nari sizga yaramagan kinta. Agar ishkanlar yaxshi bo'lib qolgan bo'lsanglar, uningmi yaxshi bo'ldi, sizgami yaxshi bo'ldi fikrim. Lekin direktor, ko'ngli zo'lab tang'il bo'lmaydi-da. Bizmi yosh vaqtimizda shu cho'nglar tanishtirgan ayollar bilan to'y qilib, nadi chiroyli o'tib ketgan. Shu vaqtdagi yosh bolalarning %95%ni olganda hammasi shu ota-onalar tanishtirgan qizlar bilan to'y qilib, nadi baxtli ko'ngilli o'tib ketib qolgandi. Buni men hozirgi jamiyatga mush bolalarga men hayron qolaman. O'zlari tanishib, nadi chiroyli yurdikan. Uningdan keyin shunda dog'dug'lik qilib, ota-onasini shunda xijil qilib, ota-onalarim shunda kuchab yaxshi to'ylarni qilib berdikan. Uningdan keyin bir mezgil uy tutmasdilar. Ajrashib ketamiz deydigan, bolalarni yetib qilgan, uyni vayron qilgan. Mushu meni kallamda faqat o'tmadi fikr. Ayni zaman hozir yo'q direktor. Ayni zamondagi odamlarning dunyo qarshi, qimmat qarshi, ko'z qarshi hozir qadamlar bilan farqlanadi. Shunga hozir qadamlarningki tanlashimi burun qadamlar bilan zo'r farqlandi. Bo'ldi fikr. Sizlar yosh bolalar bilan fikrlashmak bek taskin. Bo'pti fikr. Ishingizni qilavering. Agar kallamizdan o'tib qilib, o'g'limni qutuldirib olaychi degan niyat kelib qolsangiz, buni men chin ko'nglimdan umid qilmayman fikr. Ko'nglingizni tushunma direktor. Hozir qadamlarning qo'zqutuq, kiyimi butun,
Qo'lini nega so'zsa, shu yerga yetdim. Meningcha bo'lganda o'g'lingizni uncha bek iskanjaga evolmagan bo'lsangiz. Siz nima demoqchi ukam? Rifatning yaxshi ko'rganlar bo'lsa, uningdan to'smang. Majburlagan ishdan ancha bek yaxshi natija chiqib ketmaydi. Yaxshimadash. Ey, men sana İmran degan bir nimning qo'liga telefon tushib qolmasin deganman, ha? Voy, nimanda bo'shaliq qiz deyman. Men mo telefon tutqizimga uning Qashqar tonish bilishlar bak chiqqan. Tonishlarlar uchrashish qilib bizni joylab ketdi shu. Qarama yuzingni tasqal tishimni to'kyaptilar. Tilingni sug'urib ascho kashka. Ey, men til o'g'andan keyin menda ish deb xabar bermamsan. Telefonlarimizni lop qorong'iga solib qo'ysa qanday xabar berma. Yo bir qo'lga soldigan telefon olmoqdiman men. Ey, uning uchun men kalla ketadi kalla. Men ishlimgan gapdan seni. İmranning tonish bilishlar bak chiqnimi ekan, u o'zi o'qimagan bilan. Aliya degan bir nim bog'i. Ash Imranning xinimi ekan qara. Unda emas-ku. Hamma gunoh o'zimda. O'zim bexaslik qilib, hamma ishni topdim mana. Bu nima shu ketdanda? Qara, Imranning küçük geldi. Unda Osman menga yuraymi? Nega? Sizlar qarang. Jimtu. Qarang'ishirgan nima shu uni bilan? Bu biya turvas biz qanday paranglashimiz? Qanda qilinga qipiray deganman. Yot odamning oldida ajab odamni hijr qildi ekansiz. Shu qarsam yo'qolib ketdingiz. Paranglashay deb kelishimdi. Ulqimchi sizda. Aras. Ha, Imran degan jiningiz meni yana qanday ish qilishimni aytdi. Dana bir anglay. Kim u Imron degan? Men tonimaydi ekan. Xursandlik vaqtini qarang. Daltak qilmay zuvaning jig'amsa. Ma o o'zingizning tayingiz yo'qmiki desam, as tutish iqtidoringizning az tayin yo'q ekan sizning. Asli siz menga bundaq muomalada gap qilmasangiz to'g'ri bo'ladi. Chunki menimcha ziyonkashlik uchirg'uchi. Sencha Menimcha hech qachon o'zimni foyda olg'uchi deb o'ylab baxmidi. Asli shikaylan bu xil pozitsiyada paranglashmagan bo'lsak pek yaxshi bo'ladi, Rifat. Ba'zicha bek burunni uchun ko'rib ketsangizmi, bir ishlarni hal qilib bo'lolmaysiz. Mencha qarang. Bunimning ustida aynak olmaslar, bak qarab ketmayman. Bak gapni agitmay, maqsad udduldan. pul demakchi. Mal lolmishdangiz qachon qaytdi o? Qarang. Qo'sqonning og'riq olmasa, tavzishdan qo'rqma deydigan gap bor. Uni ustiga sizmi bak uyachan qiz olamas-ku deyman. Topshiq. Bu nim deganingiz? Og'zingizni beqib so'zlang jumu. Dey, mening bu yerga kelganim qanday bildingiz? Uchrab qoldingiz. Biz bir tango o'qitdikmi-da o'shrab Voy, qoldik. g'azvaningni doltak. Dey, dunyo shuncha keng turib, necha yil necha oyni qushqab qolmay, mening uyimda, mening karvitimda atmay qushqab qolamas. Shundaqmi? Mening puldor bayning o'g'li ekanligini bilgachga, dadamda ozroq pul olmoqchi. Buni oz ko'rib, teqa Nargizaning opsiga kechidan beri tushgan yerim yalang'och rasmingizni ko'rsatib, men rasvo qilasiz. Chala qog'allar o'z to'liqlab beraymi ya? Nimalarni pishirasiz?
Mənçu qarang. Mən faqat igi buluşuңuzla ümid qilaman. Sen tegmek içki. Ağzını jumamsa ya mən ayağımdan peşinizlə mənəni çüytəyim o. Hey, güzəmdə cüddəmə. Hürmət şərab içmək, cəza şərab içirən bal ikənsiz. Kulağının kəsi var o çavan çıtkı ya. İsindi olsun, uğan bal oynasa puluk oynaydı. Kız bal oynasa bəxtige. Ertəgün həmmə adamın tılısı mı 4 gün unutulu qaldı. Sen bolsan, nam çıkan çulpan qaynısa. Siz İnekte qarab durmay mağmamsız xinem. açanı balığa qayramaq gedin, çatqan bu yat olsa. Hey! Adaş, kız balı kol tek güzöş, namert naşı. Biz bunda qılıq qılmayımız. Toğuz kəs toğul qoymamsa, tulanmağanı ki. Ha seni deyimsən bayaq kölgü taşıtım ama birimle. Xəp toxtab duruş. Manda açıqlanğının körə baxmap kəməmən sinəm. İçidən qan ketdi ya birimle. Gəqib bəmsəm, güçümün şilip yedi qalxşaydı bu xəq. Cürə oldu bizim mağlı. Raz, imtihanınızdan çok ötüpsüz mü, ötmepsiz mi? İmtahandan ötdüm. Mübarek olsun. Rəhmət. Rifat degen çok ötemeyen akçan. İmam aləmdi. Küçüklər talındı, acizlər şalındı şu. Doğru, siz güçlük. Kaç ay iş güçlü ikensiniz? Onu da uxtatmadı, bəlkə şu mal salamatlıqda sürüşdə ötkəndikən uxturup qalamdı ki. Bunda olsa ben bir muvaffaq vaxtını tanlap çoğlan bir kırgız ya. Neymiş qal? İşkimizden toy işini paranlaşkıdı. Oy, toy işi dəpsiz. Mən də bunu oylaşqıdək bomdum Cuma. Bak kaçangıç oylaşmayı siz imtihan dediniz, imtihan tügüdü. Hem de iş güçü edip kaldınız. Bu mahallimizde siz bilen tanış kız olanı aldı iş güçünü tuğup, kayını bir iş güçü tutum ajrış boldu qaran. Oy, mən ya ula bommusam, nimkarım ula qandaq qısa. Maqul, çayını keyingi koyup durayım deyli. Hazır bomuz iş gizip tuğan bolsa 5-6 ayga çandı toyuna paran kılışamdık ya. Oy, hazır bu doğruluq paranlaşmayın üçün. Yaraz, yan bir gap qaran. Apımızın dükkanğa adamın birini sevteyle, yağızçılık çarçap, aldın gidip kalmışsın hem de. Hay İmra apımız dəvəmə üçün sizdən apınız emas, o mina apam gep sözünüz diqqət qılın ha. Aman buluduğu iş qıda məşq qaç tudam. Benim babtam da. Hə, rast. Rifatның uydakı qızını tunamsınız? Yo'q. Tunamsınız Rifatның uyda o qız bilan Rifatның aşda sətalət turğunu qanday bilsiz? Qarang, bundalam tushundiray. Men ma'rifat degan ishonmay, keyniga odam sog'andanga. U kuni Adiliyar bilan Oliya degan qiz ola ichadigan, yeydigan narsalarni ko'tarib, Rifatning uyiga kirib ketib qolganlik to'g'rida xabar keldi. Men shu Qashqardan uchib keldim mana. Siz o qızını tunamsınız, ismini Oliya ekanligini qanday bilsiz? Ma qarang jinan. Ammo bu mal degan bir do'ppamchilik ya. Birazını sürüştürmekçi olsak, onun kaçan tug'ilib, kaçan o'lgundan tortib qululudan. Ha, sizə Qashqardan kelib shu qizning kimligini surishtirishga ulguribsiz ha, İmranjon. Menza sizni ash maydonga opirib, Rifat degan badbaxtning shunda odam ekanligini ko'rsatib qo'yganim xato bo'pti-da asli, ha? Men shunda dedimmi? Demak, siz menga ishonmaydi ekansiz-ku. Men ishonmayman dedim, faqat shu kallamda o'tmay so'rdim, xolos. Qarang jinan, men sizga deb qo'yay. Hozircha xalqlar bunda qarab emas, makallini ishiltib, bunda yashaydigan jamiyat. Tushundingiz? Ishqilib mencha Rifat undaq qildiganlardan emas. Amisi men Rifatni aşkısının bu boynini bağlab yotqan tiqib qo'yibman shundami? Men boshqani bilmadim daga. Ishqilib men sizlarni atrofimdagi odamlarning hammasini o'zimdek oddiy chog'labdiman. Bo'ldi. Bu gapni deyishmayli. Eng muhimi biz o'zimizning ishini bajaraylik. Ma'qul, hozir choyni akirib qo'yiversin. 6-7 oydan keyin to'yni paranglasa ham bo'ldi emasmi? Shu vaqt keyincha bir gap bo'lsin, bu to'g'riliq paranglashqanda. Ya mulozima tamoq chiqmaydi-ku. Ya Uy. Qas qoldi ya, meni bir tishdi vaqli, ha? iş bilen bağlap koyarsın ya makinse. Andan birga egang bilan birga keldingmi? Hadi. Biz bu yana jiddan qisaqman. O'tir. Xo'sh. Ha, Qodi. Qashqarning sayohatlari tugab qolgan o'xshamamda.
Bak Fütün Qashqarni bulg'ab olsang, nani sayohat qildi Alloh o'zigo'y. Şunu pırap niye kepsende ha? Ey, dikkat kıl Jumoraz. Sinoma ağıyla, ağıylarının kız dostları çaçıraydıgan bulap kapta. Nima da'vatsa, seni ishaldin qara. Eynim qaratıqman mazır. Hammadan emas, atrofdagi qizlarni haqqi tanishtiradigan. Diqqat qilish to'g'ri kelsa, oxinim diqqat qilsa bo'ladi. Bu xenimden bana okşaş ilgisi var. Sinoma ağıyla ilgisiga kuch yetadigan qizlar çaçıraydık emasmi? Ey, sening yong'zang o'g'andikin. Bugun kech qiz do'stlaringni biror kun chaqirmamsa bizning yanimizga ahvolimizni so'rab qo'ysin. Qanday dedim qadin? O'g'aldek qilanish. Hey, bugun kech navbatda Qodining qiz do'sti kelganda qaysi yuzing bilanmish malda yurayotgansa, ha? Jinam, qopanga bo'ldi. Biz bunda past odamlar kelgan yer o'tasak bo'lmaydi. Buningni katta yalay berishimiz kerak. Aytaylik. Mulozim, ha biz buyurtgan tamoqni Qodining qachsiq to'kab bering. Ha? Ey, kepingga diqqat qil ha. Pulini to'lab qo'ygan. Bahuzur iste'mol qilinglar. Ay yo'qlar menga. Qadiya. Kitladigan havo urdi qara. Karvoy yo'lga meni ber. Salomma. Ha, mijoz ish qo'qchigan ish vaqti ekan degina aslan. Mulozim,